Barchaga salom do'stlar, sizlar bilan men GoBlox. Bugungi videoda mana shu Javohir o'rtog'im bilan video olamiz. Bu o'rtog'im gapirolmaydi, chunki bu oldinda emas. Hop, bugungi videoda biz mana shu o'yinda kuchayamiz. Qani ketdik, davay go. Hop, bizda atigi 15 minut vaqtimiz bor. Shu 15 minut vaqti ichida biz kim zo'r kuchayish kerak? Agar u o'rtog'im mendan zo'r kuchayib qo'ysa, men unga 70 Robux tashlab beraman. Mana o'ynagan. Hop, qaysi mana buni olamiz. Kim zo'r kuchayish bu yerda, kim zo'r kuchaysa o'sha bolaga zo'r narsa 80 Robux tashlab beriladi. Hop, mayda u yaxshi o'ynagan. Kuchaytiramiz. Hop, o'rtog'imni oshib ketishim kerak iloji boricha. U menga yetolmaslik kerak. Mana yuribdi daraxt ko'zlab. Hozir men qaranglar, bunday qilaman. Hop, maytga bersam, yog'iga yetadimikan? U yetarkan, yaxshi. 650. Hop, hop, qaysi bir yoq? Mana buni olamiz, mana buni olamiz. Da, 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 yaxshi, yaxshi. 2 sekund qolgan payt ulgurdim, ishoninglar, 2 sekund qolgandi bu, yo'q-ma-yo'q. Hop, iloji boricha o'rtog'imdan kuchayib ketish, zo'r kuchayishim kerak. Hop, mana kuchaytiramiz. Kim zo'r kuchayish bu yerda, kim qancha zo'r kuchaysa, o'shanga kim ko'p kuchaygan bo'lsa, qarochi o'sha bolaga Robux tashlab beramiz, 70 Robuxdan. Hop, u mana yuribdi animestik degan bola o'sha. Hop, iloji boricha hozir men undan zo'rroq kuchayib oxirrog'iga borishim kerak. O'zi gold bolt oldim. Hop, qaranglar, hozir men upgrader qilishim kerak tezroq, tezroq. Hop, u lucky block olib ketdi. Hop. U to'lib qoldi sumkam, yo'q-ma-yo'q. Hop, qaranglar, iloji boricha tezroq bu yerda kuchayish kerak. U gapirolmaydi, chunki u oldimda emas. Qancha harakat qildik, mana shuni gap bilan gapirib o'ynash kerak, afsuski o'xshamadi. Hop, Epic arenaga keldim. O'zi o'rtog'im men o'rtog'im kelib bo'lgan o'zi bu arenaga. Yuribdi mana. Hozir mendan zo'r kuchayib ketsa yomon bo'ladi, lekin bolalar. Unga 70 Robux berishimga to'g'ri keladi. Hozir qaranglar, rebes qildi, rebes qilalar ekan, hozir rebes qilaman, qarab turinglar. Rebesdan ancha tezroq kuchaysa bo'ladi-da bu yerda. Mana rebes, давайте. Hop, mana kuchaytiramiz. Yaxshi, kuchaytirdik. Hop, mana buni ham kuchaytiramiz. Normalniy 3K, ikkita 3Kligim bo'ldi. Mana buni ham. Hop, tezroq undan zo'r kuchayishim kerak-da. Bu 5Klik yaxshi. Bo'ldi, qaranglar, hop, indeksda nima deyapti? Nima beradi? Hop, mana kuchaytirish kerak. Sut minutlar kuchaytirsa bo'ladi. Mana taqib qo'yadiganimiz damage'lar ham bor ekan. Hop, hozir bu yerda kim zo'r kuchayish? Mana nima deyapti? 200 yo'q, bro. Kerak emas. Hop, yangicha bolta 300 ga yaxshi epic bolta oldim. Hop, mana kuchaytirish kerak. Agar u hozir mendan zo'r kuchayib ketsa, men unga qarochi anavi deb beraman. 70 Robux akkauntiga tashlab berishga majbur bo'laman. O'ylayapsanmi, 70 Robux o'ziga yangi skin so'radi u ko't. Albatta so'kayotganlarim uchun uzr so'rayman. Bu bora olamanmi nariyoqqa? Voy, voy, mana qaranglar. Hozir u kepa 2 kalik, 4 kalik. Kerini kuchaytirish kerak, kerini kuchaytirish kerak, tez kerak. Hop, urma ko'z. Hop, bu yerda keri ham bor. Keri nima desanglar, qo'linglarga birdaniga 2 ta 3 ta bir minut ushlab kela olasizlar kerida. Hop, men boshida ahmoqlik qilib qo'ydim, mayli. Davay tezlash kerak bu yerda. Rebes 75 ekan. Ponni yaxshi 36 ga. 36 ga bo'ldi. Hop, oradan 5 minut o'tdi уже. Hop, kerak. Ham sumkani kuchaytirishim kerak. Hop, sumka normal kuchaytirdim. Man qancha? Уже 8 kalik. Yo'q, menda 36 ga bor. Yaxshi, hozircha oldindaman. Hop, yana borishim kerak, tezroq, tezroq. Ko'proq brainrot topib, ko'proq kuchaytirishim kerak. U mendan oshib ketmasligi kerak, iloji boricha. Agarda men yutsam, u menga 70 Robux tashlab beradi. Agar u yutib qo'ysa, men unga 70 Robux tashlab beraman. Shunaqa. Hop, 3 kalik. 3 kalik, biror yaxshi. Umuman 4 kalik. Yana bitta chiqish kerak. Nima deyapti mana bu? Nima deyapti? Ha, qiziq emas, mayli. Hop, 3 kalik. 8 u kam ekanda. Hop, 3 kalik. Mana shuni olamiz. Ketdik, davay. Tezlash, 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 mujik. Hop, u mendan iloji boricha oshib ketmaslik kerak. Davay, tezla, tushib ketmasam bo'ldi. Ish qilib tushib ketmasligim kerak. Yaxshi, olib keldim, olib keldim ikkita. Birdaniga ikkita. Hop, mana pick up qilamiz-da. Mana qo'yamiz. Davay, davay, tezroq. Mayli, qurib qo'yardim. Hop, hozir men tezroq X upgrade deyapti, topor upgrade, ular 2,5 million. Yo'q, mana uni qaranglar, obunachilar, nima deyapti bu? Yo'q-ma-yo'q, qanani o'rtog'im? Nima olib keldi? Voy, kuchayib ketadi hozir. Xo'p, yo'q-ma-yo'q, haddan tashqari kuchaytirib yubordim. Upgrade qilishim kerak hozir. Voy, 75 bo'lmadi. Yana necha pul? Bu yerda albatta kim zo'r kuchayish. Shu, agar u zo'r kuchaysa, unga men 70 Robux tashlab beraman. Agar men uni yutib qo'ysam, u menga 75 Robux tashlashga majbur. Chunki uni haqqoniy bo'lish kerak, to'g'rimi? 70 Robuxni o'ynayapmiz. Xo'p. Davay, tezlash, tezlash. Tez, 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 tez. Davay. Legendarydan nariyoqqa o'ta olamanmi? Agar o'ta olsam, ishoninglar, mazza qilaman-da. Voy, yetmas ekan. Legendarydan nariyoqqa o'ta olmas ekanman. 5 ga? 5 ga yo'qmi? Vau, 5 ga. Qaranglar, mana bu ikkita 5 galik. Aynan men kelgan paytim 5 galik chiqarib berdi bu ham bor. Lekin shu o'yinni. Xo'p, bilmam qaranglar, kuchaygan ekan. Bu yerda narsa olish yo'q, birovlardan gif olish yo'q bu yerda. Unaqa qilish mumkin emas. O'zi noldan kuchayish bu yerda. Kim zo'r kuchayish. Hop, undan iloji boricha men oshib ketishim kerak bolalar. Meni agar mendan oshib qo'ysa hozir 70 Robuxni yo'qotgan bo'laman. 100 kalik qilib qo'yaymi ekan? Yaxshi, 100 kalik, men buni ham 100 kalik qilaman. Yaxshi, davay, davay. Reverse. Yaxshi, hozir 2x yaxshi, 2x lar bo'lar ekan reversedan. Ishqilib u reverse qilmayotgan bo'lsa bo'ldi. Xo'p, 20 millionlik Neo. Vau, man qaranglar. 20 millionlik bolta o'ylayapsam, 20 million. Tezroq kuchayish kerak. Xo'p, upgrader. Upgrade. 180 yaxshi, 80 damage. Xo'p. Tezroq, tezroq. Iloji boricha maksimal darajada tezroq kuchayishim kerak. Bu yerda qanday hisoblaysizlar desa, kimni masalan menda 200 kalim 200 ga beryapti. Sekundga mana shuni qo'shib qo'shib hisoblab ketamiz. Man 70 ga qo'ysam yaxshi. 120 ga yaxshi, yaxshi. Davay, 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 tezlashish kerak hop. Ko'proq upgrade qilishim kerak mana buni. Bo'ldi, 85 ta. Mitikalarini o'ta olarmikan? Bo'ldi, davay, davay. Bu yerda, короче, orqaga qaytib, to'g'ri yuborib, brainrot olib kelish kerak. 3 minut vaqtimiz qoldi atiga. 3. Voy, voy, mana qaranglar. Chekkaga yurib ketsalar qurilib ketar ekan, keyin anavi bo'lar ekan, yo'qolar ekan. Olib ketayotgan taxtalar ham ancha bir 5-6 tasini yo'q qilib yubordim. Hozir men va 19 ta bilan bora olmayman menimcha. Va boya yo'q qilib yubordimda. Hop, tez mayli orqaga qaytaman-da. Orqaga qaytib piyoda qaytish kerak. Vaqtni ketishini qaranglar. Piyoda orqaga qaytasizlar, o'ylayapsan, piyoda. Yo'q-ma-yo'q. Piyoda. Asab, u ani to'm-to'm turishini qarang, yomon zo'r yasab qo'yibdi o'yin egalari ham. Xo'p. Agar hozir sizlar kommentariy yozasizlar, agar bu video agar mana shu o'yin yoqsa, aytasizlar, короче, ikkinchi qismini ham chiqaramiz. Shu ikkinchi qismda ham agar u yutib qo'ysa 70 Robux mendan. Men unga beraman 70 Robux. Yutib qo'ysa, ikkinchi qism chiqadi albatta o'yinlar. O'zingizlarga bog'liq. O'yin yoqdi, yoqmadi, o'zingizlar aytasizlar uni. 5 kalik, mayli qayta olib ketay. Men bir marta kelishga imkoniyatim bo'lishi kerak хотя бы. Davay. Qo'llarim terlab ketyapti. Attiga 70 Robux o'ylayapsan, hozir meni balansimda 0 Robux bor. 0. Maytga bitta qo'yilib ketgan, qaranglar. 2 minut vaqtimiz qoldi, 2 minut. Tezroq. 50 million pulim bor, yaxshi. Kuchaytiramiz. Hop, bu yerda ko'proq brainrot olib kelib kuchaytirish kerak. Ya 30 million yaxshi, davay, davay. Tezroq, tezroq. Xo'p, menga hop ikkinchi, uchinchi etajlar qiziqmas umuman. 91 ta yaxshi, davay, davay. 100 ta kamroq, 100 ta ekan mayli. 100 ta topish qiyinroq hozir. Bo'ldi, davay 91 ta. Bitta borib kelishga ulguraman. Bitta borib kelishga ulguraman. Xo'p, endi borgungacha pauza. Mana уже kelib qoldim. O't olaman. Yaxshi, o'tdim, o'tdim, o'tdim. Mitika, mitika, mitika. Unkali, turmaka. Yo, keringni kuchaytirmabman bolalar. Endi uyga borib olay. Yo, mana уже mana bu arenaga keldim. Davay, davay. Tezlashish kerak hozir. Vaqt kam qoldi. 20 sekund qoldi. Davay, tezroq, tezroq, tezroq. Agar mendan zo'r kuchayib ketsa, u men 70 Robux yo'qotgan bo'laman bekordan bekorga. Tezroq, davay. Davay, yana jicha vaqt qo'shamiz. Davay. Ya 500 ga. Davay. Hop, davay. Bo'ldi. Bu vaqt tugadi, vaqt tugadi. Vaqt tugadi. Qani endi anoni topil. Xo'p, mana vaqtimiz tugadi. Xo'p, bunda qanaqalar? 2 ga. Xo'p, 295 ga 880 ga, xo'p, 8 ga. Xo'p, bu yerda bir 400 galacha chiqadi. Xo'p, endi meni uyimda 120, 230 ga 300, 350 diyorlik. Xo'p, 400 million, 1 million 300 80 bo'lsa, a bo'ldi. Bolalar, bugungi challengedan baxtli. Tur baqa. Ey, bunday tur. Bolalar, bugungi challengeda men yutibman. Endi mana bu, mana bu, mana shu bola, короче, mana shu bola endi menga 70 Robux tashlab beradi. Albatta keyingi videolar har doim kechqurungi 6larda video qo'yamiz. Endi hammaga xayr va xayrlashib qo'ysak. Bu xayrlash, hammaga xayr.